Sardariya viloyati ilk bor bel bog'li, bel olish va uch kurash bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionati ishtirokchilarini o'z bag'riga oldi. Chempionat avvalida Guliston shahridagi tadbirkorlar va hunarmandlar markazining anjumanlar saroyida matbuot anjumani tashkil etildi. Unda Sardariya viloyati yoshlar siyosati va sport boshqarmasi, O'zbekiston bel olish va uch kurash assotsiatsiyasi rahbariyati, Rossiya, Moldova, Qozog'iston, Eron, Ozarbayjon, Ruminiya, Bulgariya, Hindiston, Gruziya, Tojikiston va O'zbekiston delegatsiyalari vakillari ishtirok etdi. Anjumanda 20 nafarga yaqin ommaviy axborot vositalari vakillari jahon chempionati oldidan ko'rilgan o'ziga xos tayyorgarlik ishlari, g'olib va sovrindorlarni taqdirlash, polvonlarga yaratilgan sharoitlar va boshqa qator o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar. Guliston shahridagi Alpomi sport majmuasida chempionatning tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Unda dunyoning 15 davlatidan tashrif buyurgan 208 nafar polvon, O'zbekiston yoshlar siyosati va sport vazirligi, O'zbekiston bel bog'li, bel olish va uch kurash assotsiatsiyasi, Sardariya viloyati hokimligi vakillari ishtirok etdilar. Ta'kidlangandek, bugun milliy sport turimizga dunyo xalqlari orasida qiziqish ortib bormoqda. Ayniqsa Yevropa qit'asi polvonlarining safi tobora kengayib borayotganligi quvonarlidir. Jahon chempionati uch kurash bahslari bilan start oldi. Musobaqamizga 14 ta davlatdan keldi. Mana musobaqani boshladik. Erkaklar 8 ta vaznda, ayollar 3 ta vaznda bellashadilar. 19-chi kuni ham bel olish kurash va bel bog'li xalqiy yo'nalish bo'yicha musobaqalarni o'tkazamiz. Har bitta yo'nalishda 8 tadan vazn, 3 ta qizlar. Hozir musobaqamiz chiroyli o'tyapti. Tayyorgarliklar bitta yaxshi, hakamlar seminari o'tkazildi. O'tgan yili biz Gran-prini o'tkazganmiz. Shu musobaqamizga kelmagan davlatlar qo'shildi. Masalan, Ruminiya kelmagan, qo'shildi. Mana Bulgariya qo'shildi, Hindiston qo'shildi, Bangladesh kelishi kutilyapti. Asosiy to'g'alarda avvalan bosh O'zbekistonda o'tishi mumkin, Tojikiston, Qozog'iston, Eron, Rossiya kuchli jamoalardan qatnashyapti. Shularni men kuchli jamoalar deb ayta olaman. Yunon rum kurashi, erkin kurash va bel olishning halqa yo'nalishini o'z ichiga olgan uch kurash musobaqasi rang-barang olishuvlarga boyligi bois tomoshabinlar e'tiborini tortdi. Erkaklar 60 kg'dan 96 kg'gacha 8 ta vazn toifasida, ayollar esa 60, 65 va undan yuqori bo'lgan vaznlarda gilamga chiqdilar. Olishuvlarda xorijlik kurashchilar 108 nafarni tashkil etdi. I'm Sudesh Kumar from India and I come to attend the world. Biz Hindiston davlatidan 8 nafar polvon bilan tashrif buyurdik. Bizlarni mehmondo'st o'zbek xalqi zo'r shodiyona bilan kutib olishdi. Jahon chempionati ham yuqori saviyada tashkil etilgan. Albatta, ko'p qatori biz ham yuqori o'rinlarni ko'zlaganmiz. Shogirdlarimizning tayyorgarligi a'lo darajada. Mezbonlar bilan birga Tojikiston, Qirg'iziston va Eron polvonlari bizga asosiy raqib hisoblanadi. O'z navbatida Yevropa vakillaridan Rossiya va Ozarbayjonlik kurashchilarning ham hozircha ishtiroklari yaxshi bo'lmoqda. Bu kurash kuchlilargina g'alaba qozonadi. Barchaga omad tilayman. All Belonis and Uskuras in India as soon as possible according to my best try. Jahon chempionatining birinchi kunida muxlis mutaxassislar saralash bellashuvlarining guvohi bo'lishdi. Kunning ikkinchi yarmida aksariyat vazn toifalarida finalchilarning nomlari ma'lum bo'ldi. Kirgiziston 60, 65 va 96 kg vaznlarda Qirg'iziston, Eron va Qozog'iston vakillari jahon chempionligini tantana qilishgan bo'lsa, qolgan 8 ta vazn toifasi uchun ajratilgan oltin medallar yurtimiz polvonlariga tegishli bo'ldi. Musobaqaning ikkinchi kuni bel bog'li kurash bo'yicha polvonlar imkoniyati sinovdan o'tkazildi. Erkaklar 60 kg'dan 96 kg va undan yuqori bo'lgan vazn toifalarida gilamga chiqishgan bo'lsa, ayollar 60, 65 va undan yuqori vazn toifalari g'oliblik uchun bel olishdilar. Jahon chempionati bu bizni orzuyimizdagi narsa edi. Bizni bolaligimizda bunaqangi shart-sharoitlar umuman yo'q edi. Biz dalalarda, soylarda tushib bel bog'li kurashni kurashlarda olar edik. Nevaralarimizni olayotgan, bizni viloyatdan chiqayotgan polvonlarimizni bugun chempionlik darajasiga yetib, mana shu yerda ularni mana shu maydonda tushib kurash olayotganini ko'rib, biz qariyalar eski mana shu yerda ömür boyu özümüzü kuraşka bağışlayan kariye polvonlar başımız osmanga yetyapti. Kamalcan Egenberdiye bugün çempion oldu. Kovaslik polvonlar, Boyavutlik polvonlar, barim bizni şogirdlar.
bularda muvaffakiyatini ko'rib, mana shunday katta jahon chempionatida olayotgan muvaffakiyatini ko'rib, boshimiz osmonga yetdi. 3 ta nevaram kurashyapti, shundan hech bo'lmasa bittasini chempion qilaman degan niyatda kelganman. Men bugun hech yerga ketolmasdan buni oxirigacha bularda kurashini ko'rib, mazza qilib tomosha qilib, chempionlikni borib, ham qishloqlarimga, elimga shularni medallarni ko'tarib ketaman degan umidda turibman. Ushbu bellashuvda Sıfatlı, Svizi Drama, Töreden Ayolin, Kazakistan. Zitora. Nakamer Pekaşet. Luiza. Yezda Kirgizya. Kuzlara parakta istatik. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Mening ismim Aktor Sultanbekov bo'lib, Qozog'iston elidan keldim. Qozog'iston ichinda Chimkent qalasidan Turkiston oblasi. Bugungi jars o'ta yaxshi bo'ldi. Mana Guliston qalasi o'ta yaxshi ekan. Jarsning yuqori deңгейде o'tib atganini o'ta quvonchdiman. Osmonay olim chempionati birinchi bor qatisum. Alloh xolab 3-chi o'ringa ye bo'ldik. Inshaalloh osmonay o'tkaza beringizlar jarslarni. Jars men Jartlay finalda Özbekistanlıq palvanğa otuldum özüm. O bala 2-nji orın aldı. Öte keremet jarsın ötüwi, bärligi öte keremet ötüp jatır. Quwanıştımın. Mamadova Malika Xonim Azerbaycan toqtadı. Jonalanda Özbekistan. Jonal Sanjar Özbekistan. Ne? Kutlubek Otto Kuranbek Özbekistan. Kutilganidek olishuvlarda o'zbek polvonlari medallarning aksariyat qismiga da'vogarlik qildilar. 60, 66 va 72 kilogram vaznlarda yurtimiz terma jamoasi a'zolari Samandar Soliyev, Diyorbek Usmonaliyev va Habibjon Abdurashidovlar oltin medallarni qo'lda kiritishgan bo'lsa, 78 hamda 96 kilogrammli kurashchilar qarama-qarshiligidan tojikistonlik Abu Ehson Ashurzoda va Ro'ziboy Safarovlarni taslim etadigan raqib topilmadi. Shuningdek, boshqa vaznlarda gilam egalari sirdaryolik polvonlarning ustunligi tan olindi. Ular mamlakat terma jamoasi hisobiga yana 5 ta oltin medalni tuhfa etishdi. Mutlaq vaznda faxrli birinchi o'rin deganlari raqiblarim Tojikiston, Gruziya, Eron, Qirg'iziston, Qozog'iston bo'ldi. Shularning ichida faxrli birinchi o'rinni oldim. Sirdaryo viloyati bo'yicha tumandan 5 ta birinchi o'rin bo'ldi. Sirdaryo viloyatining Boyovut tumanidan qatnashib 4 ta oltinni qo'lga kiritdik. Boyovut tumanidan qatnashib sport maktabidan qatnashib 5 ta oltin medalni qo'lga kiritdik. Abdurashidov Habibjon, Egamberdiyev Kamoljon, Egamberdiyev Temurjon, Rajab va Sivara shular birinchi o'rinni oldi. Sirdaryo viloyatining sharafini ko'tarishdi. Sirdaryo viloyati. Qizlar bellashuvlarida ham oltin medallar vakillarimizga nasib etdi. 3 ta vazn toifasida kechgan kurashlarda Aziza Xontemirova, Nargiza Hamdamova, Hamda Sevara Rajabovlar barcha raqiblarining kuragini yerga tekkizgan holda jahon chempionatining oltin medallariga sazovor bo'ldilar. Jahon chempionati ilk bor O'zbekistonda bo'lib o'tyapti. Nufuzli musobaqa. Birinchi o'rinda oldim. 65 kilogram vazn toifasida finalda qozog'istonlik raqibim bilan tushdim. Yaqol halol evaziga g'alaba qozondim. Bu jahon chempionatida 65 kilo vazn toifasida kurashdim va tojikistonlik, gruziyalik va qozog'istonlik raqiblarimni mag'lubiyatga uchratib, birinchi o'rinni egallab jahon chempioni unvoniga sazovor bo'ldim. Final bahslari qizg'in bo'ldi. Finalda qozog'istonlik raqibam bilan kurashdim. Qozog'istonlik raqibam bo'sh kelmadi.
Endi o'zimizda O'zbekistonda bo'lgandan keyin bu yerda bizni qo'llab-quvvatlaganliklari uchun muxlislarni shijoati kuch-quvvat berdi va birinchi o'rinni egalladi. Men birinchi marta jahon chempioni bo'ldim va men juda ham baxtliman. Asir! Seridina, ne davay? Rohit Kumar, India. Kulidan Avli, Qozog'iston. Kutilgandek aksariyat medallar O'zbekiston terma jamoasiga nasib etdi. Shunisi e'tiborliki, qo'lda kiritilgan medallarning deyarli teng yarmi gilam egalari sirdaryolik chayir kurashchilari hissasiga to'g'ri keldi. Aytish kerakki, belbog'li kurash so'nggi yillarda dunyo xalqlari orasida rivojlanib bormoqda. Ayniqsa Eron, Tojikiston, Ozarbayjon va Gruziya davlatlari polvonlarining mahorati oshib borayotganligi bellashuvlarda yaqqol namoyon bo'ldi. Qator vazinlarning sovrinli o'rinlari ushbu davlatlar vakillari tomonidan qo'lda kiritildi. Zarifov Shavkat Tojikiston terma komandasi prezident federatsiyasi bizlar mana 1 martta mana bu 3 kurashga taklif qildi. Bu 1 kurash bu bizga raso ma'qul bo'ldi. Bu 3 kurash tak volni barba gerekerimski barba ekan. Ha mana erta bu bel bog'li kurash bo'ladi. Bu Alish bel Alish bo'ladi. Ha bizlar mana terma komandani olib kelgan, yaxshi ballarni 1 komandani olib kelgan. Bizler 1 Mart'ta bu federasyemiz 1 Mart'ta yemez. Pasyani Özbekistan kelamiz bana bu Cizahka Çempiyonat Osyo böldü. Belboğlu Kuraşka yakşı böldü. Bizler şöyle çok bir medal oldu biz. Oktyabr'a bizge hem bir çempiyonat mir böldü. Barbana Payesak ve Belboğlu Kuraş böldü. Bizler hem bana bu Özbekistan kelip şöyle çok kelip birinçini oldu. Bizler ne maitemiz bu? Kuraş 1 Mart'ta böyle yaptı. Bizler rakat kılıyoruz ki her yıl bu kuraş böylese eğer bizler kelip işro kılıyoruz. Sporchiyna geldik mi de müsabakaya İran'dan inşallah her dördüsü hem şampiyon olar. Ben sana gol veririm. Hatmen çok zor şampiyonları. World Champion Bild Willister Üniversitesi'de gold medal dilen. Nomad'da gold medal dilen. İnşallah şampiyon olar. Müsabaka Kırgızistan yakışı tim. Uzbekistan yakışı tim. Tacik zor tim. Yakışı tim. İnşallah ki Kudavend bize kömek etsin. Ki tamam zat öz yerinde olsun ve murattab tamam zat tamam olsun ve tamam millet minde hoşal olsun ittihad hembestegi ve şuar asli bu musabakaları ve inşallah ki tamam musalman milleti bu musabakalarda serbolat inşallah gedek birine umidim. Avrupa cemaatinden Bulgariya yakşı zor Macaristan Rabbim yakşı Azerbaycan böyle pesimle yok. Benim nazarıma yakışı tim, inşallah şampiyon olsun. Jahon chempionatining so'nggi kuni bel olish va halqa yo'nalishlarida kuchlilar saralandi. Barchaning nigohi 96 kilogramdan yuqori vaznli polvonlar o'rtasidagi final uchrashuviga qaratildi. Sirdaryo polvoni Baxtiyor Jumaboyev bel olish bo'yicha finalda Eronlik raqibiga qarshi gilamga chiqdi. Murosasiz olishuvda amaldagi jahon chempioni Baxtiyor polvonga omad kulib boqdi. Bu o'zimizni vatanda, o'zimizni shaharda shu o'zimizni bayrog'imizni ko'tarish uchun bor kuchimiz bilan harakat qildik. Bunda birinchi tushgan raqibim Qozog'iston raqibimni yutdim, ikkinchi raqibim Qirg'iziston raqibimni yutdim, finalda Eron raqibimni 6-0 hisobida g'alaba qozondim va O'zbekiston jahon chempionligini qo'lga kiritdim. Belbog'li kurash sport turida jahon chempioni bo'ldim. Mana alhamdulillah bel olish sport turida ham jahon chempionligini qo'lga kiritdim. Nasıl? Şu.
7 yıldan beri şugullanıp kelaman. O'shandan o'zimga maqsad qo'ygandim shu jahon chempionatida o'rin olishda. Bugun o'z maqsadimga erishdim. Bundan juda ham xursandmiz. Birinchi o'rin jahon chempionati undan 4 ta davlat bilan tushdim. Ozarbayjon, Tojikiston va o'zimizdan ham O'zbekiston bilan kurashdim. Oson bo'lmadi. Raqiblar hammasi bor, kuchli tayyorlangan. Shuni murosasiz jangda bugun maqsadimga erishib birinchi o'rinda oldim. Murabbiyimizga qarab qanday usullarda, qanday kurashishlarni o'rgatib turadi. Musobaqa necha yillardan beri kutib yuraman. Marhamat, o'z maqsadimga erishdim. Rahmat. Halka yo'nalishi bo'yicha kechgan og'ir vazinlik kurashchilar raqobatida ham oltin medal sirdaryolik polvon Islom Nosirovga tegishli bo'ldi. U finalda qozog'istonlik raqibi ustidan ishonchli g'alabaga erishdi. Ketdi! Mana bugün Sirdaryo viloyati Guliston shahrida ilk bora bel bog'li kurash bel olish sport turidan jahon chempionati bo'lib o'tmoqda. Musobaqaga qadar biz ancha tayyorgarlik ko'rdik. Bugungi raqiblarim Qirg'iziston, Qozog'iston, Eron kabi kuchli raqiblar bo'ldi. Ularni kuchli bo'lishiga qaramay matonat bilan yengib jahon chempioni bo'ldim. Ushbu raqiblarim birinchi marotaba kurashdim. Ikkinchi chiqayotganda Eron bilan kurashim sal qiyinroq bo'ldi. Uni yonbosh 3-0 hisob bilan yutdim. Shu kunga qadar sambo sport turidan jahon chempion bo'lganman. Va bugun belbog'li kurash xalq yo'nalishidan ham chempion bo'ldim. Bu natijalarimga sababchi bo'lgan murabbiylarim Mamarasul Olim, Husanov, Mansur akalarga kattadan katta rahmat aytaman. Ularning mehnatlari tufayli mana shu darajaga erishdim. 8 ta oltin medal Sirdaryo viloyati polvonlariga nasib etdi ushbu musobaqada. Sirdaryo viloyati Xovos tumanida to'ylarimiz mana shu milliy kurashimizsiz o'tmaydi. Bizning polvonlarimiz mana shu to'ylarda toplanib, jahon chempionatida ham yuqori natijalarga erishdi. Keyingi jahon chempionati Eron Islom Respublikasida o'tkaziladi. Ushbu musobaqada ham Sirdaryo polvonlari yuqori natijalar ko'rsatishiga ishonamiz. Shunday qilib Guliston shahri 4 kun davomida mezbonlik qilgan jahon chempionati poyoniga yetdi. Umumjamoa hisobida O'zbekiston terma jamoasi 1-o'rinni band etgan bo'lsa, Tojikiston vakillari 2-pog'onadan joy olishdi. Kuchli uchlikka Qozog'iston polvonlari yakun yasab berdilar. Jahon chempionatining taqdirlash marosimi tantanali tashkil etilib, g'olib va sovrindorlar Sirdaryo viloyati hokimligi tomonidan medal, diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Shuningdek, eng yaxshi murabbiylar, federatsiyalar rahbarlari ham munosib rag'batlantirildi.